bir grijasini og'riqlarni pasaytirish uchun uy sharoitida yana bitta eksklyuziv zo'r mashqni sizlarga shogirdim bilan o'rgatamiz. Bilinglar, bokserni oyoqqa qarab tortib og'riydigan paytda ikkita faqat esdan chiqmasin, teng vaznli inson bo'lish kerak. Chunki bizda og'riq yo'qligi uchun ikki xil vaznni ham bajaramiz. Sizda bo'lsa og'riq bo'lib turgan paytda bu mashqni ikkita teng vaznli inson birgalikda bajarishi kerak bo'ladi. Assalomu alaykum, sizlar bilan diskutorim mutaxassis Zuhriddin Zaloddinov hamda yordamchim, xudo xolisa sizlarga bugun uy sharoitida grijadan qutulish uchun zo'r mashqni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Video yoqsa layk bosib, grijangiz bo'lsa pastdagi nomerga murojaat qilib kelib, davolanib ketishingiz mumkin. Mashq qilib boshladik. Bu mashqni bajarishda dastlabki holatimiz bir-birimizga qarama-qarshi turib olish orqali bajariladi. Demak, u yoqqa qarab turib olasan va qo'llarimizni zanjir holatda bir-birimizga kiyg'azishimiz kerak bo'ladi. O'zingiz bilganingizdek, taxmin qilganingizdek, demak, bittamiz ko'targan paytimiz, bittamiz bo'sh qo'yamiz, ikkinchimiz ko'targan paytimiz, men bo'sh qo'yaman. Mana xuddi shunaqa bir-birimizni bo'sh qo'yib, ikkinchimiz ko'tarish paytida beli umurtqasi cho'zilishi zo'r yuzaga keladi va disk cho'rrasi qo'yib yuborishiga olib keladi. Ko'ryapsizlar, bo'ldi, qo'yib yuboramiz. 5 marotaba xuddi shuni qilganingizdan keyin ikkala o'yingizni ham 2 daqiqa yotib dam olishingiz kerak bo'ladi. Keyin bo'lsa yana xuddi shu mashqni takroran davom ettiramiz. Kechki uyquga yotishdan oldin grijasi og'riydigan partnyorlar, ya'ni 2 kishi birgalikda bu mashqni 5 marotabadan 4 takror bajarib, keyin uxlashini tavsiya qilamiz. Og'riq bor paytida juda yuqoriga ko'tarmasdan asta-sekin-sekin ko'tarishni maslahat bergan bo'lardim. Qani keyingi bajarish ketdingiz bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishi, layk bosing videoga hamda mana bu nomerdagi telefon qilib grijangiz bo'lsa, davolatish kelishni unutmang. Demak, biz ketdik, boshlaymiz. Mashqlar orasida xuddi shunaqa dam olishimiz kerak bo'ladi. Xohlasa yon boshlagan holatda, xohlasa pastga qarab yotib, xohlasa yuqoriga qarab. Farqi yo'q, xohlagan usulda mashq oralarida belimizga dam berishimiz kerak bo'ladi. Biroz yotib, dam olish usulini ko'rdingiz va yana bir takror ko'rsatamiz. Keyin bo'lsa biz tugatamiz, siz bo'lsa xuddi shu mashqni 4 takror har kuni 5 marotabadan sherigingiz bilan bajarasiz. 5 ta o'ngga, 5 ta chapga, jami 2 ro'yli 10 marotaba bajargan bo'lasiz, xuddi shuni 4 takror qilasiz. Demak, do'stlar, mashqingiz yoqayotgan bo'lsa, bitta qilib ko'rasiz, zo'r desangiz, bitta like bosib, o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyada qoldirib, grijangiz bo'lsa, davolatish uchun kelishingiz mumkin. 10 minglab odam davolagan, sizni ham davolab berishga harakat qilamiz. Qani ketdik bo'lmasa, shogird. Choshmasdan, agar og'riq juda kuchli bo'lsa, sekin, ozgina oyoq uzib, 1 2 3 4 5 6 7 8 jonli ko'taraver. 9 mana 10. Xuddi shunaqa bir-biringizni ko'tarish natijasida mashq amalga oshirsangiz bo'ladi. Orada dam olishi, iliq qaynatilgan suvni ichib, qonlar zo'raylanadi. Keyin bo'lsa bu mashqimizni yana takror va takror bajarish uchun kelsalar yo'q ekanman. Sizlar bilan diskutorim Tog'ay Zuhriddin Zaloddinov va shogirdim bo'ldi. Mashq cho'tki bo'ldi. Belmazni qildimi? Gap yo'q. Demak, sizlar ham bajarib ko'ringlar. Yana xudo xolis, bundan ham zo'r mashqlarni kuzatib bormoqchi bo'lsangiz, podpiska bo'linglar va juda ham ko'p bemorlarni davolagan videolarimiz pastda ularni ko'rib xulosa chiqarib, grijangiz bo'lsa kelishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'zingiz asrang.